Sizlar bilan men yana Cover va bugungi videoda Gangstar City nomli o'yinni o'ynaymiz. Play Market'dan 2 soat qidirdim shu o'yinni. Hop, ana endi boshladik. Yopiq ekan. Xo'sh. Yaxshi. O'yinning grafikalariga menimcha hozirdan yomon deyishim mumkin. Chunki Play Market'dan buni atiga 123 megabaytga tortdim, adashmasam. Yaxshi. Menimcha qotyapti. Aniq qotyapti. Zaryaddim. Obba. Qachon shu zaryad to'liq bo'ladi? Naqadar ahmoqgarchilik. Zaryad topish kerak endi. Uzilish. Kechirasiz, har doim video olsam telefonim zaryadi kam bo'lib qoladi. Mana bu boshqa gap. Ammo o'yin negadir qotyapti. Oh. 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 Oh, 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 oh. Men ham sizlar o'ylagan narsani o'ylayapsizlarmi? Ertakchi bolajon mo'jizaviy dastur. Bu yerda bolajonlar bolajonlarga ertak aytib berishadi. Ertak qahramonlari tilga kirib, sizni sehrli dunyoga yetaklaydi. Yaxshi. Ajoyib bo'ldi. Ammo lekin bu mashinani qaytarib kel. Men BMWni fanati emasman. Yo'qol, yo'qol ahmoq mashina. Usti siyaman. Ya bu o'tirish ekan. Oh, oh. Ertakchi bolajon yangi sinovlarga boy, yaxshiliklarni targ'ib etuvchi dastur. Har kuni 21:40 da sirli ertaklar olamiga sayohat qilamiz. Normal qurilgan. Bu ham bo'lmaydi. Bolajonda reklama. Mani akam ham BMWni fanati. Lekin sen ahmoq mashinasi. Chunki senga vitamin va minerallar odatdagidan 150% ga ko'proq kerak va uni oddiy ozuqadan olish qiyin. Elevit Pronatal chaqaloqning to'g'ri rivojlanishi. Yaxshi, yaxshi. Zarur bo'lgan vitamin va minerallar. Men mana bunga minaman. Bolalar, sizlarga bir narsani aytaman. Men Bugatti'ning fanatiman. Mana ketdik. Yo'q, tormoz ishlamay qoldi. O, Bugatti. Yo'q, kim yopib qo'ydi? Kimni haqqi bu men yurgan yo'lda yopishga? Ketdi. Oh, oh. Mayli. Bu kichik o'zgarishlar chiqib bo'lmayapti. Alo, hamma menga yordam bersin. Yeah, oh yeah. Biz katerda uchamiz, короче. narsalari uchun to'lov qilsa, Wildberries'da har qanday xarid uchun tanlov mavjud. Wildberries, hammasi qariyda sizdan. What is totally? Sizni yana qachon hayratda qoldirishini bilmaysiz. Lekin Nutrilak unga rivojlanishning har bir bosqichida yordam berishini bilasiz. Xarita yo'q, hech bilan ko'rsatmayapti. Menimcha, judayam uzoq ketib qoldik. Bolajonda Lekin orqaga qaytish kerak. Bitta muammo bor. Orqa qaysi tarafda? Menimcha, shu taraf. Mana bu, tormoz ham ishlamaydi. Assalomu alaykum, shirin toylar, kichkintoylar. Ijodkor bolajon dasturi. Orqaga yuramiz. Ketdik. Qani bu ikkinasi? Televizorda qo'shiqlar ekan deya kutayotganmidingiz? Mana, hozirda kelajakda Menimcha, shu tarafga yurish kerak. Men aniq bilaman. Buni bog'laligimdan tayyor bo'lganman bu joylarga. Oh, menimcha topdim u. Yo, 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 yo. Dengizchi qaytmoqda. Bola, bu o'yin judayam sarguzashtga boy ekan. Buni o'zim ham ta'riflab berolmayman. Yo'q, u bu yoqqa chiqolmas ekan. Yo'q, orqaga ham yurolmay qoldi. Mayli, kiyma. Seni shu yerda 1-2 yillardan keyin olib ketaman. Qochdik, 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 qochdik. Namchasida yuradi. Tezroq ham yurmaydi. Normal mashinang ber, menimcha. Oh, yo'qali. Ketdik. Oh. Namuncha tez. Yana shu yoqqa tushib qoldimmi? Mani asabimga o'ynashyapti. Ishqilib, qo'g'irchog'imning sog'lig'i joyida bo'lsin-da. U kasal bo'lib qolsa, kim bilan o'ynayman? Ha, topdim. Yaxshisi, qo'g'irchog'imning tomog'i og'rib qoldi. Yuragiyam bezovta qilyapti. Kasalligim men bilan o'ynolmayapti. Yaxshi. Bo'ldi, zerikib bo'laman hozir. O'g'rilarni yozib beraman. Xayr. Menimcha, shunda o'tishi yaxshi deb o'ylayman. Ovqatlanishdan oldin qo'llarimizga sovunlab shularni adabini beramiz. Oh. Faqat bir bo'lim. Shu yerda tushib qolaman. Xo'sh, qaysi biri? Men ham bunda ketamiz. Men shunda ketadi o'ylayapsan. Akoba 0 ya. Pashole. Men mana bunda ketaman. Xayr, cho'rdan. Normal mashina ekan. Faqat bu o'yin sal pal qotyapti. Mana unga minsa bo'larmikan? Yo'q, bunga mana bo'lmadi. Yo'q, bu yerda tezlik uchadigan narsa. To'xtanglar, men kalam bitta narsa kelib qoldi. Hozir bu playman. Ideya keldi, ideya. Katta sahnalarda ko'raylik hofiz. Ha, aytgancha, katta hofiz bo'lganingizda intervyular olishsa, ilk chiqishim Bolajon telekanalida bo'lgandi deb eslab qo'yasiz, to'g'rimi? Oh, gela gela. Gela gela. Mana mening mashinalarim. Va mana. Taniqli san'atkorimiz Shodiyor Ha. Suhbatovning Yo'qali. bo'lib o'tgan konsert Mana. Xohlaganlar uchun zo'r imkoniyat. Mana o'zlari. Bolajon telekanalida qo'shiq Bolalar, man bu o'yinni yoqtira boshlayapman. Marhamat. Suramiz bu yerdan, короче. Bunday zo'r imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Yaxshi niyat yaxshida. Shodiyor Furqatov kelajakda siz haqingizda shunday ta'riflar, maqtovlar aytilishiga ishonaman. San'atingizga san'at qo'shilsin. Iu. Kichik yurak demay bizni, o'ta sizni deganlari shu bo'ladi. Sendan kuchini ko'ryapsanmi? Bu ham yaxshi. Otalarining san'at Ammo нормальный narsani topishimiz kerak. Samolyot sunadim, tank sunadim, buni ham, buni ham. cho'zilib, sakrab o'ynab, 6 mildan tomon Bo'ldi, tozalab chiqamiz bu yoqni. Qani, Usmonjon, bo'sh kelmang. Ha, barakalla. Bo'ldi endi, mayli. Sal nafasimni rostlab olay. Naqadar zerikarli. Xo'p, nima sinab ko'rmadim? Hammasini sinab ko'rdim. Hammasi siz aytgandek bo'la qolsin. Bemalol sut ichavering. Oh. Zo'r bo'lishga ulgurasiz. Oh. Oldingizda qancha vaqt bor a? E, bolajonlar, bor bo'linglar, omon bo'linglar. Eslab qolinglar. Katta bo'lganingiz Mana bizni Sizning eng yoqtirgan darsingiz dars nima? Yaxshi, bu mashina ham bo'ladi. Normal, normal, zo'r emas. Ingliz tilini tushundim. Xo'sh. Siz anavi aytgan darsingizni yaxshiman. Nima deysiz? Fizika. Ha, fizika. Mana o'sha darsda yaxshi. Mana shu, короче. Maktabda Orangizda bo'lajak o'qituvchilarning ko'pligi bizni xursand qildi. Mana yana bir ustoz. Bolalar, shu joyda videoni tugatamiz. O'yinga gap yo'q. Ajoyib emotsiyalar va o'yin juda ham ajoyib. O, fonarlar yonadi. Mana shunaqa, короче, xayr, do'stlar.